13 qism. Ulug'lar hikmati. Birinchisi. Ruhni davolamay turib, tanani davolab bo'lmaydi. Ikkinchisi. Duo qiluvchining yeydigan taomi, kiyadigan kiyimi, turar joyi, barcha narsalari haloldan bo'lish kerak. Uchinchisi. Eng yaxshi dori hordiq va nafsni tiyish. To'rtinchisi. Sekin-sekin shoshil. Beshinchisi. Fe'l kengligi, rizq mo'lligi. Oltinchisi. Kulish bilan yo'qotilgan narsa yig'lash orqali topilmaydi. Yettinchisi. Ko'p uxlaydigan odamning umri bebaraka bo'ladi. Sakkizinchisi. Kim birovning payini qirqsa, o'ziniki ham qirqiladi. 9-chisi. G'azabning avvali tentaklik, oxiri nadomatdir. 10-chisi. Bolalarim meni hurmat qilsin desang, ota-onangni e'zozla. 11-chisi. Boylikning yaxshisi haloldan topilgani, savobli ishlarga sarflanganidir. 12-chisi. Kibrlanma, zinoga yaqinlashma. Ota-onaga xizmat qil. Isrofgarchilik qilma. Halol mehnat qil. Kiyimingni toza tut. Shunda sog'lom bo'lasan, uzoq yashaysan. 13-chisi. Uyquga ketishdan oldin Allohga shukr. Men sog'man. Men yaxshiman degan so'zlarni takrorla. 14-chisi. Ko'p kishilar sir saqlay bilmaganlari uchun halokat kuchraydilar. 15-chisi. Umring avvalida qanchalik sergak bo'lsang, umring oxirida ham shunchalik xushyor turib, tadorigingni ko'rib qo'y. 16-chisi. Quduq ichidan osmonga qaragan odam juda oz narsani ko'radi. 17-chisi. Devorni nam, insonni g'am yiqitadi. 18-chisi. Niyat xayrli bo'lsa, oqibat ham xayrli bo'ladi. 19-chisi. Yomg'ir yog'ayotganda ko'zasini to'ldirmagan suvsiz qoladi. Ziyovuddin Rahimning baxtli hayot sari kitobidan.